Muqobil va qayta tiklanuvchi elektr energiyasini ishlab chiqarishni kengaytirish, sohaga yuqori texnologiyalarni joriy etish bugungi kunning ustuvor talablaridan. Bu borada sohaga doir eng so'nggi yangiliklar bilan aholi va tadbirkorlik subyektlarini tanishtirish, ularga imkoniyatlar yaratish yaxshi samara beradi. Ana shu maqsadda Termiz shahrida muqobil energiya uskunalari ko'rgazmasi va Navoiy viloyatidagi quyosh fotoelektr stansiyasida press-tur tashkil etildi. O'zbekiston serquyosh o'lka. Ayniqsa janub viloyatlarida yilning 300 kundan ortig'i quyoshli bo'ladi. Tog'li hududlarda shamol doimiy ravishda esib turadi. Bu esa muqobil energiya uskunalaridan samarali foydalanish imkonini beradi. Termiz shahrida o'tkazilgan tadbir davomida ayni jihatlarga alohida e'tibor qaratilib, muqobil energiya manbalaridan foydalanishning afzalliklari xususida so'z yuritildi. Sohaning afzalligi shundan iboratki, bu energiyadan foydalanishda asosan hech qanday ishlab chiqarish jarayonida uzilishlar bo'lmaydi. Chunki quyosh energiyasidan olinayotganda yoki shamol energiyasidan foydalanayotganda u maxsus o'zini akkumulyatorlari bor, elektrlar o'shanga yig'iladi, kun bo'yi o'sha energiyadan keyin ishlab chiqarishda foydalanish mumkin. Tadbirkorlarimiz iloji boricha ishlab chiqarish jarayonida mana shu qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan ko'proq foydalanishsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish va uning samaradorligini oshirish maqsadida tadbirkorlik subyektlari tomonidan ham zamonaviy asbob-uskunalar ishlab chiqarilib, iste'molchilarga yetkazib berilyapti. Ko'rgazma davomida muqobil energiya uskunalari namoyish etilib, qatnashchilarga ularning turlari va iqtisodiy samaradorligi xususida ma'lumotlar berildi. Biz Surxondaryo viloyatiga 2010-yilda birinchi marta Hazorbog' subtropik xo'jaligiga o'rnatib berganmiz quyosh batareyasini. Shundan keyin suv xo'jalik tashkilotlari, xo'jaliklar odamlarni uylariga o'rnatgan joylarimiz bor. Hozirgacha ham foydalanishyapti. Bugungi kunda ijtimoiy sohada foydalanadigan quyosh stansiyalari 25 yildan 40 yilgacha ishlaydi. Shamol generatorlari bu 15 yildan 25 yilgacha faoliyat ko'rsatadi. Ko'rgazmada nafaqat elektr energiyasi ishlab chiqarish, balki qayta tiklanuvchi energiya hisobiga ishlovchi quyosh issiqlik energiyasi uskunalari ham namoyish etildi. Ularning imkoniyatlari, tejamkorligi va foydali jihatlari aytib o'tildi. Mana bu kolbacha deyiladi, mana shisha sig'imi 100 talik bo'ladi, 10 ta qo'yiladi. Bu yerda mana shu kolbachani o'zi ariston sifatida foydalaniladi. Issiq suvni saqlab beradi, ushlab beradi. Bu qurilmaning o'zi tomning tepa qismiga o'rnatilib, oshxona bilan hammomga, ya'ni mo'ljallangan. Bundan tashqari buni nazorat qismi, ya'ni uni miyasi deyiladi, gradusni boshqarib turaveradi. Yana yozda kuniga 100 gradusgacha suvni qizitib bersa, buni yana foydalilari bulutli kunlarda 60-40 gradusgacha isitib beradi. Yirik loyihalarimizdan bittasi yaqin kunlarda har bitta viloyatda qayta tiklanuvchi energiya manbalari bo'yicha, ya'ni quyosh panellarini showroomini qilib bermoqchimiz. Bu qanaqa imkoniyatlar beradiki bizga? To'g'ridan-to'g'ri viloyatda istiqomat qiluvchi fuqarolarni asosan poytaxtga bormasdan turib, shu narsalar haqida ma'lumot olishi va ular bo'yicha servis xizmatlar haqida tanishishi mumkin. Yaxshi taraflardan bittasi shuki, hozirda ko'pchilik korxonalarni servis markazlari mavjud emas. O'sha showroom orqali biz dealerlarimizga servis xizmatini ham olib borishni taklif qilganmiz. Muxtasar aytganda, muqobil energiya manbalaridan keng foydalanish borasida moliyaviy asos, zamonaviy texnologiyalar va muhandislik salohiyatidan tashqari iste'mol madaniyati ham muhim sanaladi. Termiz shahrida o'tkazilgan mazkur ko'rgazma ayni maqsadga xizmat qilgani bilan ham ahamiyatlidir. Mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra, mamlakatimizda quyosh stansiyalarini qurish orqali 600 milliard kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoni bor. Bu jami ehtiyojdan 8 barobar ko'p qayta tiklanuvchi energiya manbayini olish mumkin degani. Navoiy quyosh fotoelektr stansiyasi yirik loyihalardan biri. 268 gektar yer maydonini egallagan quyosh foto elektr stansiyasida 300 ming dona panel o'rnatilgan bo'lib, ularning har biri 450-455 vatni tashkil etadi. Bir yil davomida 70 mingta xonadonni uzluksiz ravishda elektr energiyasi bilan ta'minlash imkoniyatiga ega. Va eng muhimi, Xitoydan keltirilgan bu uskunalar orqali qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ishlab chiqarish bilan ekologik muhit mustafoligiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Quyosh foto elektr stansiyasi o'rtacha 5 ta tumanning elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojini qoplaydi. Stansiyada ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasi respublikamizning barcha hududlarini o'zaro bog'lovchi yuqori kuchlanishli tarmoqlarga ulangan. Hozirgi kunga kelib, stansiya quvvatlardan 100% foydalangan holda elektr energiya ishlab chiqarib, O'zbekiston Respublikasining yagona elektr tarmoqlariga energiya berishda davom etmoqda. Nazdar kompaniyasi tomonidan respublikaning Samarqand, Jizzax va Surxondaryo viloyatlarida ham stansiyalar qurilish ishlari ketyapti. Butun respublika bo'ylab 10 dan ortiq qayta tiklanuvchi energiya manbalari loyihalari amalga oshirilmoqda. Panellar dunyodagi eng sifatli va eng zamonaviy hisoblangan.
Yani iki taraflama enerji veriş kabiliyetiga ega. Jurnalist va blogerlar uchun quyosh fotoelektr stansiyasiga press tur tashkil etildi. Unda xorijdagi nufuzli matbuot nashrlari, telekanallar muxbirlari yirik investitsion loyiha bilan yaqindan tanishib, o'zlarini qiziqtirgan ko'plab savollarga javob olishdi. O'zbekistonga birinchi marotaba kelishim emas. Bundan 10 yil avval energetika sohasiga bu darajada e'tibor qaratilmagandi. To'g'risi, bugungi kundagi o'zgarishlarni ko'rib hayron qoldim. Qisqa fursatdagi islohotlar kishi hayratini oshiradi. Yurtimga qaytgach, muqobil energiya ishlab chiqarishdagi bu tajriba haqida maqola yozishni maqsad qildim. Yurtimiz iqtisodiyoti jadal rivojlanib, aholi turmush darajasi yaxshilanayotgani elektr energiyasiga bo'lgan talabning ortishiga sabab bo'lmoqda. So'nggi 5 yilda mamlakatimizda tadbirkorlar soni 25%, ularning barqaror energiya manbayiga bo'lgan talabi esa 30%ga oshgan. Quyosh fotoelektr stansiyasi aholi va sanoatning o'sib borayotgan ehtiyojini ta'minlashga xizmat qiladi.